Assalomu alaykum, qadrli kanalimiz muxlislari. Mana bugun yana didor ko'rishib turibmiz. Orada o'tgan bir dahshatli holatdan keyin mana ko'rib turganinglar malina o'simliklarini, barglarini yuvayotganimiz. Malinalar yoki bo'lmasa smorodina, krishovnik, umuman o'simliklar bu chang ostida yashashga o'rganmagan. Bu bo'lgan chang, mana agar hozir hidini sezayotgan odam bo'lsa, yuvgan vaqtida hidi chiqadi yana shu changni. Bo'ronni kelish sabablaridan bittasi bu Orol dengizini qurish oqibati. Buni hamma olimlar tan olgan, dunyo bunga qarshi hozir kurashib boryapti. Mana xabaringiz bo'lsa kerak, juda ham katta miqdorda yiliga 200 milliondan o'simlik ko'chatlar ekishni hozir mamlakatimizda rejalashtirilyapti. Alloh nasib qilsa, biz ham shu ishga o'z hissamizni qo'shamiz. Endi daraxtlar ekish deganda ko'pchilik o'ylaydi, yo pavloniyani, yo brusanettiyani, yoki boshqa ekinlarni, terakmi, tolmi, akatsiyami, shuni ekishni o'ylaydi. Aslida yashil o'simliklar hammasi insonga xizmat qiladi. Xuddi o'sha o'simliklar kabi, hamma o'simlikning o'z o'rni bor. Shu o'rinda bitta narsani ta'kidlab o'tishim kerakki, dunyodagi eng shirin mevalarni biz yetishtiramiz. Lekin hamma ekinni hayotda o'zini o'rni bor. Rezavor mevalar o'zini tarkibidagi moddalar bilan boshqa o'simliklardan ancha farq qiladi. Keyin rezavor mevalarning hammasi askorbin kislota ko'p saqlaydi. Temir moddasi ko'p bo'ladi, qizil va siyoh ranglarda. Ana bundan tashqari boshqa ranglar ham. Men yaqinda bitta maqola yozib, internet orqali muxlislar bilan ulashganimda juda ko'p savollar kelib tushdi. Bu ranglar haqida, nega ranglar har xil bo'lishi, nega millionlab dollar pulini chet mamlakatlarda o'simlik rangini o'zgartirishga sarflash haqida. O'simlik ranglari o'sha meva tarkibidagi qanaqa moddalar borligini belgisi desak ham bo'ladi. Mana shu narsalar hammasi dunyo olimlarini o'simliklar rangini har xil qilib chiqarishga majbur qilyapti. Oddiy misol keltiramiz. Hozir ayollarimizda anemiya juda ham ko'p. Kam qonlik. Xo'p, kam qonlik nimadan bo'lib chiqadi? Qonni asosiy tarkibida temir moddasi bo'ladi. O'sha temir moddasini bor ekanligi qizil va to'q qizil ranglarda ko'rinadi. Ana o'sha to'q qizil rangda ko'rinishi demak, u yerda temir borligini va uni iste'mol qilganda kam qonlikka qarshi kurashish imkoniyatlari borligini bildiradi. Bugungi kunda rezavor mevalarga bo'lgan talab juda ham oshib boryapti. Xabaringlar bo'lsa kerak, Farg'ona vodiysida, o'zimizda Toshkent viloyatida va boshqa viloyatlarda bu sohaga jiddiy e'tibor bilan qaralmoqda. Plantatsiyalarni qilish uchun nimalarga e'tibor berishimiz kerak? Mana shu haqda qisqagina qilib gapirib beraman. Mana ko'rib turganinglar, bu malinani ko'chatlari. Mana bu ko'chatlar idishlarga ekilgan. Buning sababi nimada degan savol turadi mana. Agar biz ekib yanagi yilga bu iyul oyida hosil beradi. Mana shu shoh. Agar biz buni katta qilib qo'yadigan bo'lsak, bu ko'proq hosilga yotish kerak. Tanani yiriklashtirishga xizmat qilish kerak. Unda biz kuchli ildiz ola olmaymiz. Mana buni ochish uchun mana oddiy usulda chetiga uramiz. Mana o'simlik ildizi chiqib keldi. Agar e'tibor bilan qaraladigan bo'lsa, bu ildizda bir ikkitagina kichik tomirlari bor xolos. Mana e'tibor bilan qarasanglar. Buning sababi bu bitta o'simlikni bir nechtaga, mana taxminan 20 tagaga bo'ldim. Bundan tashqari, bundan chiqqan ildizlarni yana ko'paytirdimda bitta o'simlikni 60 tagaga olib chiqdim. 60 donaga. Ya'ni ildizni kichik hajmda bittadan kurtak bilan kesib olish hisobiga. Albatta bu ekinni yana qaytadan joyiga ekib qo'yamiz. Mana bu juda ham oddiy narsa, joyiga tiqib, yana tuproq solib qo'yiladi. Xo'p, nima sababdan bularni kichik idishlarga ekkanman? Buni sababi plantatsiyalar qilinyapti. Ko'p katta plantatsiyalar qilishga harakat qilyapti odamlar. Men o'zim ko'rdim, dehqonning ishlarini kuzatdim. Ular bir yillik kichik
ko'chatni olib kelib ekishadi-da, 2 yil hosil bermasa ham qarashadi unga. Katta maydonda ularda xarajat ko'p ketadi, suv ketadi, boshqa ketadi, qarov ketadi, kerak bo'lganda dori sepish kerak. Uning ustiga 1 yillik malinani ildizlari unchalik yaxshi yashab ketmaydi bizi mana bu issiq sharoitimizda, suv yetkazish qiyinligi hisobiga. Shuning uchun endi hozir patentlashtirilmagan bo'lsa ham bitta texnologiyani hozir o'zim ishlab chiqaman degan niyatim bor. Bu qanaqa bo'ladi? Mana idish. 12 ga 12, 15 ga 15 idish, oxiri 3 litrli chelakgacha, masalan, mana shu ko'chatni 3 yilgacha idishni ichida saqlash. Albatta buni o'zida ham saqlasa bo'ladi. O'simlikni ildizini yoshi o'tgan sari u baquvvat bo'lib boradi. Buni ildizi baquvvat bo'lmasa, hosildorlik yaxshi bo'lmaydi. Shuning uchun men shunda tushundim, yetdimki, idishda saqlab, o'simlikni yoshini 3 yoshgacha bo'lguncha mana bu yerdan shoxlaydi bu o'simlik. Bu 4ta, 6ta gacha shox saqlashi mumkin. Buni ichiga to'lgan ildizlar o'zida tuproqni saqlab qoladi va kuchli bo'ladi. Ana undan keyin mana 1 gektar yerga 30 ming hisob qilinadi. 10% 3 ming tasi remont deydi. Biz tilda agar ta'mirlash uchun, dalani ta'mirlash uchun deb tushunadigan bo'lsak, 3 ming ta ta'mirlash uchun olib qo'yilishi kerak. Mana shunda 1 gektar yerni ko'chati 33 ming bo'lishi kerak. 33 ming ko'chat hazil ekam emas. Uning ustiga 1 gektar yerga ketadigan suvni agar hisoblanadigan bo'lsa, yoz vaqtida har bir sug'orishga 600-800 kubometr suv ketadi. Bu juda katta son bu. 1000 tonna degan so'z. Xo'p, shuning uchun nima qilishimiz mumkin? Kapilniy arashenie hozircha imkoniyat qilinmayapti. Demak, biz nima qila olamiz? Biz idishlarda, kichik joyda saqlab buni ko'paytirib olamiz. Ana undan keyin kuzda ekamizmi, yozning o'rtasida ekamizmi, u unchalik qiyinchilik tug'dirmaydi. Mana agar gulchilikda e'tibor bergan bo'lsanglar, yozning o'rtasida ham olib, idishdan olishadi, ekib qo'yishadi, ular yashab ketadi. Xuddi mana shu texnologiyani mana o'simliklarda qo'llash kerak. Shunda yaxshi natijalar olamiz. Endi bu ozgina to'g'ri, ancha xarajati bor buni ham, bu o'zidan o'zi bo'lib qolmaydi, lekin natija yaxshi bo'ladi. Asosiysi natija. Ana o'sha usul bilan uni ko'paytiriladi. Endi bu yerga ekib qo'yaman, keyin buni qiziq tomoni, agar masalan bironta odam umid bilan boshladi, ma'lum bir vaqtdan keyin u boshqa ekinni ekishga kelib qoldi, ko'chat qolib ketdi. Idishi bilan bozorga chiqaradi, sotib yuboraveradi. Odamlar xursand bo'ladi, rahmat deydi. Bola chaqalarimiz meva yeydi, ayollarimiz anemiyadan qutuladi. Boshqacha qilib aytganda. Mana shu uslublarni agar odamlar qiziqib bu jarayonning ichiga kirmasa, bu natijasiz ish bo'lib qolaveradi. Bugungi kundagi bizni bog'lab qilish haqidagi orzularimiz. Endi bitta yana juda ko'pchilik yanga bitta qiziq savol beradi. Chet eldan olib kelsakmi-ekan, chet eldan olib kelsakmi-ekan deb. Chet eldan ko'chat olib kelish mumkin, faqat uni mutaxassislar olib keladi. Nimagadir mana shu narsani oxirgi paytda kim nima olib kelsa olib kelaversin, ekosistemning oqibatida juda ham ko'p kasalliklar o'simliklarda va hasharotlar yetib keldi. Mana o'zim agar hayotimni aytib beradigan bo'lsam, mana Kolorado qo'ng'izi, men o'zim shaxsan o'zim ko'rganman shuni qanday kelganini. Hali bu 70-chi yillar oxiri 80-chi yillar boshida bu yangi yo'l yetib keldi. Unga qarshi kurash olmasdan qo'lda terganimiz, maktab o'quvchilarini jalb qilib terganimiz bir ko'payganda juda ham ko'payib ketgan edi. Va shunaqangi holatlar bo'lmasligi, kasalliklar kelmasligi uchun imkoniyat darajasida mutaxassislar tomonidan olib kelinishi kerak. Va botanika bog'i bor, mana Shredder instituti bor, mana o'zimiz o'rmonchilik instituti bor. Mana shu yerlarni karantin zonalarida bu o'simliklarni jiddiy e'tibor bilan qarab, yaxshi natijalarga erishsak bo'ladi. Keyingi ko'rsatuvlarda yana shu temalarni yoritishga harakat qilaman.